7800 kami bor. Variant ham beramiz. 0 dan bering variantga. Yo'q, 0. Hozirab ketar telefon qilaman. Yadashalmaymizmi? Yo'q. Qancha puli bo'lsin variantga? 5000. 5000. Aka 4000 bo'lsa ham gaplashaveraylik. Gaplashimni o'rada. Telefon avtomobilimiz akalar yana bir bor aytaman, 2021 yilda ishlab chiqarilgan. 5000 pullaring bo'lsa, xudo xolasa akamiz bilan gaplashib, batafsil ma'lumotini olasiz. Aka, xudo xolasa ya'ni xaridorlar bilan 6400 atroflarida gaplashaveramizmi? Naqiga? Dolasi gaplashib o'rada aka. Aka variant qilib bermaysizmi bir 3000 pulli bolalarga? Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadri baland qadrdorlar. Mana bugun juma, juma ayyomlari bilan barlaringni tabriklagan holatda Andijon mashina bozoriga yetib keldik. Damaslarda syomkalarni qilib chiqdik, xudo xolasa. Ushbu videorolikimizda 2021 yildan boshlab damaslarni o'sha pastiga qarab ko'rib boraverasiz, xudo xolasa. Sizlarga yoqadigan umiddaman. Egalaridan, arzonlaridan va variant yo'llariga ham so'rab olishga harakat qildik. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Obuna bo'lganingiz hech qachon pushaymon bo'lmaysiz. Andijon, Namangan, Farg'ona mashina bozorlarini birinchilardan bo'lib bizning kanalda ko'rib o'tasiz. Sal sekinroq gapir deyishib o'tibsizlar akalar. Sal sekinroq gapirsam sizlarni vaqtlaringni olib qo'yaman degan maqsadda men sal tezroq obzorini qilib o'tayotgan edim. Xudo xolasa ushbu videorolikimizda sal sekinroq qilib oldik. Sizlarga manzur bo'ladigan niyatdaman. Kanalimizga like bosib qo'yishni ham unutmang. Bo'lmasam videorolikimizni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim deb qadrdonlar, mana boshladik damazlarimiz syomka qilishni. Ushbu avtomobilimiz 2018 yilda ishlab chiqarilgan, mana rangi oppoqdan. Avtomobilimizni bu yondan ko'rinishlari, zavodskoy bakovoylari bilan, hop, to'rtta balonning holatlarimiz yap yangi, unak shirok yumshoq balonlardan qo'yib qo'yilgan. Mashinani olgandan keyin balonga rasvo qilinmaydi. Bu yerda hech kimga yon bosish emas, faqat sizlar tomondaman. Avtomobilimizni mana salonning holatlari, nilon bilan qilib qo'yilibdi, ko'biklari ham bor, oldilari mijg'lanmagan, juda ham go'zal holatda. Sidinalarimiz chihol kiydirilgan, torpeda qismlarimiz o'zini zavodskoy magnitofonida yurgan kilometri 109 ming aka. 109 ming kilometr yuribdi. Hop. 2018 gaz balonlar o'rnatib qo'yilibdi 65 talik. Mana bu ortidan ko'rinishlari. Mana bu yerga chiroyli qilib nikellardan yopishtirib qo'yilgan. Orqasi ochilsa ko'rsatib o'taman albatta. 2018 yil mashinamizni tay qismlarini ko'rib o'tamiz. Taylarini ko'rib o'zlaring bahosini berasizlar. Mana bu chak qismlari salonini ortidan ko'rinishlari mana. Hop, mana bu yondan ko'rinishlari o'zining zavodskoy stop faralarida. Biragilar o'zlarini ko'ryapsizlar, alishtirib ham qo'yib. Akamizdan batafsil ma'lumotini olib bo'lib o'tamiz. Aka, mashinamiz kraskalari qanaqa? Top toza, xudo xolisa, bexavotir. Motor korobkalari ham go'zal. Motor ochilmagan. Rasxodlari yo'q. Lekin narxi qancha endi buni? 7000 kelishtirib beramiz. 7000 dollar kami bor. Aka, xudo xolisa, ya'ni xaridorlar bilan 6400 atroflarida gaplashaveramizmi? Naqiga? Dolasi gaplashib o'rada aka. Aka, variant qilib bermaysizmi bir 3000 pulli bolalarga? Faqat naqdga aka. Telefon raqamlaringiz? 97-lik kodi bilan 974 7877 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Namoz ishqibozlari, aka rahmat, bozoringiz bersin. Mana ushbu avtomobilimiz akalar, yana bir bor oldindan ko'rsatib o'taman. 2018 yil 109 ming kilometr yuribdi. Qadrdonlar, mana yangilardan so'raganlaring oxirgi vipskalaridan ushbu avtomobilimiz 2021 yilda ishlab chiqarilgan, mana oppoq rangida. Sizlar kutyaptida mana ushbu avtomobilimiz. Mana bu yondan ko'rinishlari. Hali balonlarimiz alishtirilmagan, o'zining zavodskoy balonlarida, zavodskoy bakovoylari bilan avtomobilimiz hali shunkalar qilinmagan, salon qismlarimiz, hop, lilonim qilinmagan, chiroyli salafalar tashab qo'yilibdi. Sidinalarimizdan pechat holatda turibdi mana. Tomlariga ham hech qanaqa bir materiallar tortilmagan. Mexanik korobkada o'zining zavodskoy magnitofonlari bilan aka, yurgani qancha endi buni? 144 kilometrmi? 144 kilometr. Mana o'zlaring ko'ringlar buni kilometrlarni. Oho, ilohim bizga ham nasib qilsin. Hali gaz qilinmagan zapasni balonlari ham o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi. Arqasi. O'z arqasini ochib ko'rsatsa shartim emas u endi baribir, chunki 2020-ku. Hop, mana chaq qismlari 2021 di. Qay holatlarni ham o'zlaring ko'rib bahosini beringlar. Mana bu yondan ko'rinishlari. Aka, mashinamiz mana ko'rib turganimizdek 144 ming kilometr yuribdi, 44 kilometr. Hali gazlar bo'lmagan. Qancha endi buni narxi? 7800. 7800 dollar. Kami bor aka, xudo xolasa. Aka, realni xaridorlar bilan qanchani bir 7.5 atrofida gaplashaveramizmi narxiga? To'g'ri kelmaydimi aka? Jitta tevaroqqa keladimi xudo xolasa? Gaplashaveramiz. Variant qilib bermaysizmi bir 5000 pulli bolalarga 3-4 oyga uzog'i? Kelishamiz. Kelishimni o'radi. Telefon raqamlaringiz?
99'lik kodu bilen. 785. 985. 91-41 rakamiga telefon qilinglar. Ushbu avtomobilimiz akalar yana bir bor aytaman 2021 yilda ishlab chiqarilgan. 5000 pullaring bo'lsa Xudo xolasa akamiz bilan gaplashib batafsil ma'lumotini olasiz. Aytamiz vatandoshlar 2021 yilda ishlab chiqarilgan ushbu Damaz avtomobilimiz yili yangiroqdan ko'rsating deganlarga avtomobilimiz oppoq rangda uzun zavod sukyo balonlari bilan turibdi yap yangi holatda mana suvlar sep bo'lgan ob havomiz endi eshiklari ham daj ochilmayapti gaz qilinmagan o'zini mana zapasnoy balonlari ham o'z o'rnida mana bu ortidan ko'rinishlari aka buni kraskalari qanaqa top toza Xudo xolasa bexavotir motor korobkalari ham go'zal chunki 2021 u 4 gün, 3 gün mi oldu? 3 gün mi oldu çıkkanı ki? Narı kaç indi bunu? 7800 kâmi bu? Variant kâmi beri. Noldan beri, variant kâ? Yo, noldan. Fazorap gitti telefon kulağına. Yadaşalmemiz mi? Yo, yo, noldan. Kança pülü bolsun variant kâ? 5000. 5000? Hakkı 4000 bolsa hem gaplaş oraya ilik. Gaplaşın da orada. Telefon rakamlar is? 256. 99. 06. 06 ne çilik? 92. 90'lik oda bile. Hakkımızdan batafsılı malumadını olas. Mene sizlerge imkan et. Qadrdonlar davom etamiz o'tkizmasdan ko'rib borasiz. Har turidan ko'rsatib boryapmiz ilojini boricha. Ushbu avtomobilimiz ham mana 2018 yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangida. Xudo xolasa nomerimiz hujjatlari shu yerda bitadigan umiddaman. Avtomobilimizni 4 balonimiz holatlari 13 diska balonlardan qo'yilgan. Mashinani olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Eshiklar shunga bo'lmagan. Mana avtomobilimiz salon qismlari hop lilonim qo'yilib qilinmagan kobrilari bor, oldalari mijiqlanmagan juda ham yaxshi holatda. Hop, sidinalarni olib qo'yilibdi, shtobi teshirgan, osonroq qilib, daje nima ham kidirilmagan chexola. Malibu richaylardan qo'yilgan, o'zining zavodskiy magnitofonlarida yurgani 63 000 km yuribdi mana tarbiyada qismlarimiz. 63 000 km yurgan. 65 tali temir gaz balonimiz ham o'z o'rnida, mana bu ortidan ko'rinishlari. Bu tevadagi video registratoriga qaramayapmiz, mana video registratori ham bor ekan. Mana bu yonidan ko'rinishi. Hop, qay qismlar agar ochilsa ko'rsatib o'taman. Bo'lmasam akamizdan buni batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Sizdan so'rasak bo'laveradimi endi ma'lumotlarini? Kraskalari qanaqa? Kraska toza. Top toza. Xudo xolasa ustasini olib kelib bexotir tekshirib turib olinaveradi. Motorlar ochilmagan. Mo'st ovozi yo'q. Yo'q. Narxi qancha? Narxi buni 7000 deyapsiz, ozmi shu beramiz. 7000 kami bor. Xudo xolasa realni xaridorlarni 6.5 da atrofida gaplashaveramiz. Yo'q, 6.5 da baland turadi. Tutibroqdami? Yo'q, tutibroq, chicha tushib. Bu bo'lsa variant qilib bering, amaki bir 5000 pulli bolalarga, ichi bo'lmasa 3-4 oyga olganini. Yo'q, bizni dasmiyamiz ichi pastroq, ashuncha narx pulga olamiz. Kelishalmaymizning. Xo'p bo'ladi. Nomerimiz hujjatlari shu yerda bitaveradi. Ha, mana shu yerda bitadi. Xo'p bo'ladi. Telefon raqamlaringiz 99 976 80 raqamiga telefon qilib ushbu avtomobilimizning ma'lumotini olasiz. Biz vatandoshlar ushbu avtomobilimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan mana oppoq rangida. Avtomobilimizni 4 balon holatlari 12 shirok yumshoq balonlardan qo'yilgan holatlari ham pastda yangi holatda mana Nexus 3 kalpaklaridan ham kidirib qo'yilibdi. Xo'p, eshiklar shunga bo'lmagan, salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Yangi lilonumlardan qo'yilgan kobrilari ham yo'q ekan. Sidinalarimizga mana chiroyli chexollar kidirilgan, daje stoykalarigacha ashkalar qo'yilibdi. Orqada pardalarigacha bor. Magnitofonlari ham o'z o'rnida yurgan 227 000 km yurgan. Aka o'ziniki, Xudo xolasa yurganlari ham bexavotir. Xo'p bo'ladi. 65 tali mana. Temir gaz balonimiz ham o'z o'rnida mana bu ortidan ko'rinishlari. Qay qismlarini ko'rib o'tamiz albatta. Ochilsa. Hop, 2013 yilda ishlab chiqarilgan mashinamizni taylarini ko'rib o'zlaring bahosini beringlar. Taylari polnishimga qilib qo'yilibdi. Salonining ortidan ko'rinishlari. Aka buni stop faralari o'zinikimi zavodskoy? Xudo xolasa bexavotir. Kraskalari qanaqa? Top toza. Ustasini olib kelib tekshirib olaveradi. Bema. Motor ochilganmi? Rasod qilinmaydimi? Motorni qo'yganmi? Ha, bir oy bo'lib tiqib qo'yilgan. Mo'st ovozi? Mo'st yo'q. Yo'q. Narxi qancha aka endi buni? Aka yopishtiribroq aytavering aka, sotishingizga havola. 5.5 pastda beramiz. 5.5 pastda. Atrofida gaplashaveringlar aka, 5 ta. 5 teparoqda. Qancha teparoqdami? Variant qilib berasizmi 3000 pulli bolalarga? Faqat naftgami? Barterda iloji? Bor. Bormi aka? Aka noldan variantga bermaysizmi? Yo'q, yo'q, barter bor, variant yo'q. Ha, telefon raqamlaringiz? 99-lik? 910. 27-27 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Aka nechilik? 99-lik. 99-lik kodi bilan ekan. Hop, barter diloji bor ekan, variant qilib berilmas ekan. Xudo xolasa o'zlaring batafsil ma'lumotini olasiz.
Aytamiz vatandaşlar, ushbu avtomobilimiz 2020 yılda ishlab chiqarilgan oppoq rangida avtomobilimiz mana. To'rtta balon holatlarimiz pasti yap yangi holatda o'nish diska balonlardan qo'yilgan. Mashinani olgandan keyin balonga rasvod qilinmaydi. O'zining zavodskoy baka o'ylari bilan mana salon qismlarimiz. Lilonumlar qilingan, kubrilari bor, sidinalarimizga mana chiroyli hali yostiqli chexollardan kiydirilgan orqaga pardalarni ham osib qo'yilibdi. Lasetti barlari bor, zavodskoy magnitofonlarda tatbida qismlarimiz ustiga mana chexollardan tashlangan. Yurgani 19 000 km yuribdi. 19 000 km yuribdi. 65 tarif temir gaz baloni ham o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi. Arqasi ochilsa albatta ko'rsatib o'taman. Hop, choy qismlarimiz 2021larda o'zi 20larda ko'rmasak ham bo'lardi-ku. Endi ko'rib ko'raylik. Mana salonning ortidan ko'rinishlari ko'z aralash materiallardan chiqol qilib bedirilgan sidinalarimizga. Aka, xudo xolasi kraskalari tozami? Toza. Motor korobkalari ham go'zal. Mustavozi? Yo'q, dana. Narx qancha aka endi buni? 7600 yopish kami bu. 7600 kami bor. Aka, xudo xolasi realni xaridorlar bilan naqiga? Bo'ldi, telefon qilasiz. 7100 atrofida gaplashaveramizmi? Yo'q, yo'q. Tevadami aka? Variant qilib bering aka, 4000 pulli bolalarga 3 oyga. Gaplashamiz. Gaplashinni o'radi. Aka, 0 dan bermaysizmi variantga? Kelisha olmaymiz-a? Telefon raqamlaringiz? 97lik kodi bilan 580 2208 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Nomerlarimiz ishlaydi aka. Xo'p, bo'ladi aka, bozoringiz bersin. Bu avtomobilimiz 2020 yılda ishlab chiqarilgan mana oppoq rangida. Avtomobilimiz pashti polni rang navorotga o'xshab turibdi. O'zining zavodskoy baka o'ylarida 14 diska balonlar bilan turibdi. Balonimiz holatlari ham yaxshi holatda. Mashinani olgandan keyin balonga rasvod qilinmaydi. Eshiklar dash shunga qilib qo'yilgan. 65 tali temir gaz balonimiz ham o'z o'rnida. Mana avtomobilimizning ortidan ko'rinishlari, nomerlari ham go'zal, 036 raqamlari bilan dash pultlargacha o'rnatib qo'yilgan ekan. Hop. Avtomobilimiz mana tay qismlarini o'zlarini ko'rinishi shunga bo'lgan taylar, mashina polni shunga ekan aka. Yon chak qismlari, salonining ortidan ko'rinishlari mana. Aka, mashina o'zlaringizdanmi? Trichilida. Xo'p, bo'ladi. Mana bu yondan ko'rinishlari. Aka, bu 2020 ekan, kraskalar xudo xolasa top toza. Motor korobkalari ham go'zal. Yurgani qancha? 12 000 km yurgan. Salonni ko'rsatmadim, to'g'risi. Mana eshiklar shunga. Lilonumlar qilib qo'yilibdi, kubrilar ham o'z o'rnida. Pultlargacha o'rnatilgan. Aka, pultimiz qanaqadan? Kobaltnikimi? Hop, o'zining zavodskoy magnitofonlarida 12 000 km yurgan. Mana Lasetti barlari bor, tevaga ham chiroyli materiallardan tortib qo'yilibdi. Ashkalar qilib qo'yilibdi, sidinalarda zo'r mana chexollardan qadalgan. Aka, buni narxi qancha? 8000 dollar kami bor. Xudo xolasa realni xaridorlar bilan 7.5 atrofida gaplashaveramizmi? 7.5 tepasiga. Tevadami? Variantni bermaysizmi? Beraman. Qancha puli bo'lsin variantga? 3.5 ming, 4 ming. Akalar, 3.5 ming, 4 ming pullaring bo'lsa 2020 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimizni qo'lga kiritasizlar, xudo xolasa. Telefon raqamlaringiz? 97lik kodi bilan 584 20 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Hop, davom etamiz vatandoshlar. Ushbu avtomobilimiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Ushbu videoligimizda barcha yangilarni ko'rib o'tyapsiz. Avtomobilimizga to'rtta balon holatlari o'nak shirok yumshoq balonlardan qo'yilgan. Mashinani olgandan keyin balonga rasvod qilinmaydi. Eshiklar hali shunga bo'lmagan. Mana salon qismlarimiz. Lilonim qo'yilibdi, kubrilari ham yap yangi holatda, oldilari mijg'lanmagan, bir tomchi kraskasi yo'q. Sidinalariga mana chiroyli chexollar qadab qo'yilibdi. Aka, orqada sidinalari bo'lmish qilib. Mana o'zining zavodskoy magnitofonlarida yurgani 5000 km aka buni. Yurgani 5000 km. 2020. Dash gazlarda ham qilib qo'yilibdi mana. Mana bu ortidan ko'rinishlari, zapasni balonlari ham o'z o'rnida ekan. 453 nomerlarda. Mana bu yondan ko'rinishlari. Buni ham endi taylari zo'r holatda. Akamizdan batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, mashinamiz xudo xolasi kraskalari tozami? Toza. Hop, bo'ladi. Rasvodlari yo'q, hali mashina yangi. Mosta ham ovozi yo'q. Narxi qancha? 8200. Kami bor? Bor. Xudo xolasa realni xaridorlar bilan 7.5 atroflarida gaplashaveramizmi? Gaplasha olmaymizmi? Cha tevaroqda. Variant qilib bermaysizmi? Bankga beramiz. Bank iloji bor. Telefon raqamlaringiz? 93245-0432 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotingiz. Tamiz akalar, ushbu avtomobilimiz ham mana 2020 yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangida. Avtomobilimizni to'rtta balonlari mana yap yangi holatda 14 diska balonlardan qo'yilgan. Mana holatlarni o'zlaringiz ko'ringlar. Avtomobilimiz shunga bo'lmagan, salon qismlarini ko'rib o'tamiz.
mana slinalarimiz zavodskiy holatda turibdi, hali pechat barlardan qilib qo'yilgan. Linonimiz bor, ko'prigi yo'q. Mana tarpeda qismlarimiz zavodskiy magnitofonlarida yurgani buniki 4000 km yuribdi. Bu ham 2020. 4000 km. Vay bay, buni 65 ta temir gaz baloni ham o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishlari. Buni ham tayni ochmay qo'yaveramiz akalar. Chunki taylari ham xudolisi go'zal holatda. Aka, buni ham kraskalar toza. Petnosi ham yo'q. Motor korobkalar güzel. Narx qancha endi buni? 8.5 ming. Bu 8.5 ming. Kami bor? Kami bor. Xudo xolasa 7.5 atrofida gaplashaveramizmi? Yo'q, yo'q. Cho'chimi? Yo'q. 8 tepasida gaplashamiz. 8 tepasidan aka, realni xaridorlarga aka yo'l qo'yib beravering, xudo xolasa kelishib qolsak. Beramiz, lekin buni balonlari qimmat. Balonlari qimmat. Bunga variant iloji bormi? Bankga beramiz. Bank iloji bor. Xo'p bo'ladi. Bunga endi qancha puli bo'lsa, bank qilishni iloji bor. 5000 bo'lsa, qolgani bank orqali ishingiz bitaveradi. Telefon raqamlaringiz 93 245 0432. 93 kodi bilan. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Do'stlar, davom etamiz. Kimgadir misol uchun 2019 ni kutib turgan bo'lishi mumkin. Ushbu avtomobilimiz mana 2019-yilda ishlab chiqarilgan oppoq svetida. Avtomobilimizni mana 4 ta balonimiz holatlari pasti yangi holatda o'nakishroq yumshoq balonlardan qo'yilgan. Mashinani olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Nimaga aytib o'tyapman? Hali o'nakki o'zining zavodskiy baloni bo'lsa, u juda jo'skiroq. Shuning uchun balonga rasod qilinmaydi mana. O'zini bakovoylarida avtomobil salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Lilonim qilib qo'yilibdi, ko'priklari yo'q, sidinalarimiz ham pechat holatda zavodskiy. Mana tarpeda qismlarimiz zavodskiy magnitofonlarda yurgan 12000mi? 12000 km yuribdi. Xo'p bo'ladi. Mana avtomobilimizga 65 ta temir gaz balonlari ham o'rnatilgan. Mana bu ortidan ko'rinishi. Xo'p, ochish imkoniyati yo'q, chunki bu tarafni ochib qo'yilibdi. Mana bu yondan ko'rinishi. Akamizdan endi buni batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Zavod zapasnoy balonlari ham o'z o'rnida. Aka, bu endi buni kraskalari qanaqa? Shu yerda chizilgan yeri bor odamga. Ha, mana bu yerda akalar, mana chizilgan joyi bor ekan. Shumi bitta nuqsoni. Qolgan joyi radnoy. Ustasini olib kelib bexotir tekshirib olinaveradi. Motor korobkalar go'zal. Narx qancha? 7400 dollar kami bor, xudo xolasa. Realni xaridorlar bilan 6800 atrofida gaplashaveramizmi? Naqiga? Ozib bo'ladimi? Kishi tevaroqda ishimiz bitadimi? Xudo xolasa, variant qilib bermaysizmi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamlaringiz? 90 kodi bilan 254 54 02 raqamiga telefon qilib, ushbu avtomobilimizning batafsil ma'lumotini olasiz. Xo'p, davom etamiz. Vatandoshlar, ushbu avtomobilimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kimdir 2020 emas, 2012 avtomobil yurgan bo'lishi mumkin. Ushbu avtomobilimizni mana 4 ta balon holatlari o'nakishroq yumshoq balonlardan qo'yilgan o'rtacha holatda. Xo'p, o'zini bakovoylarida avtomobilimiz shumka qilinmagan. Mana salon qismlarimiz, linolumlari bor, sidinalarga mana Nexus 3 ta chexollardan kiydirib qo'yilibdi. Oldilari mijjalanmagan, yaxshi holatda mashinamiz tayyor deb o'tilyapti. Yurgani 349 ming km yurgan. Zavodskiy desam, ha, zavodskiy magnitofonlarda tarpeda qismlarimiz mana. Aka, zigzaglar ham butunlay xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. 65 ta temir gaz balonimiz ham o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishlari. Orqasini ochganingizcha mestamiz torlik qilib qolyapti-da. Shuning uchun ayib kelib yurmaysiz degan umiddaman. Xo'p, 2012-yil mashinamiz taylari shunga qilib qo'yilgan. O'zlaring ko'rib bahosini berasizlar mana. Yon chak qismlari salonining ortidan ko'rinishlari. Mana bu yondan ko'rinishlar. Akamizdan endi buni batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, endi buni kraskalari qanaqa? Kraskasi toza. Kraskasi top toza. Ustasini olib kelib bexotir tekshirib olinaveradi. Petnosi ham yo'qmi? Yo'q. Ey xudoyim, ko'z tegmasin. Motor korobkalar go'zal. Yaxshi. Motor qilib qo'yilganmi, qilinmaganmi? Motori rasvod pasvod yo'q. Rasvodlari yo'q asosiysi. Mosta ham ovozi? Yo'q. Yo'q. Narx qancha? 5800 dollar baho aytilyapti, kami bor. Xudo xolasa, realni xaridorlar bilan 5 ta atrofida gaplashaveramizmi? Teparoqda 5 ta. Kecha tevaroqdami? Teparoqda. Kelishimni palonaroq. Variant qilib bermaysizmi? Bank qilib beraman. Bank iloji bor. Telefon raqamlaringiz? Ovoz telefon raqamlarini bilib o'tamiz. Xo'p bo'ladi. 99 lik kodi bilan 915 10 57 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Aytamiz akalar, ushbu avtomobilimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, mashina o'zlaringizdan, egalaridan. Zavodskiy bakovoylarda avtomobilimiz 4 ta balon holatlari o'rtacha holatda 13 diska balonlardan qo'yilgan. Nexus 3 kalpaklarini ham kiydirib qo'yilibdi.
Hop, shunga qilinmagan. Hali avtomobilingiz mana salon qismlari. Linolumlari bor, ko'prik yo'q. Sidinalarimizga salafallar kiydirib qo'yilgan chexoli yo'q. Hop, magnitofonlari bor, torpeda qismlarimiz. Yurgani 200 ming kilometr rovna yuribdi, oldilari mijiqlanmagan. Bir tomchi kraskasi yo'q, xudo xolasa. Hop, 65 talik temir gaz balonimiz ham o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishlar ushbu avtomobilimizni. Taylarini ochib ko'rsatib o'tamiz albatta ochilsa. Hop, chaklari buzilmagan, yaxshi holatda turibdi. 2013-yil, mana taylarni o'zlarini ko'r bahosini beringlar. Salonining ortidan ko'rinishlari mana. Hop, akamizdan batafsil ma'lumotini olamiz. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraskada tumshug'ida jinday kraska. Shu yerda tumshug'ida bor. Ichiga o'tmagan, xudo xolasa. Ustasini ham kelib bexotir tekshirib olinaveradi. Zeyzalar butun. Mosta 70 ta ovoz. A Mosta 70 ta ovoz bor, motorda rasvodlari? Yo'q. Yo'q. Narxi qancha aka buni? 6000 dollar kami bor. Birinchi bozorimi? Birinchi bozor. Sir bo'lmasa, mahalla ko'yda bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q. Aka, xudo xolasa, realni xaridorlar bilan 5300 atrofida gaplashib o'ramizmi? Chiqarsin-chi, gaplashamiz. 5000. Variantni bermaysizmi? Yo'q, faqat naftga. Telefon raqamlaringiz? 91lik kodi bilan 477 45 77 77 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz.